Assalomu alaykum, hurmatli obuna ichidamiz, sizni kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda 400 yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 360 kvadrat metr maydonni tashkil qiladi, 7 xonasi bor. Shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan imorat qurilgan, avtorskiy proyekti va hovlining ko'rinishi. Chap taraf va o'ng tarafda yashil maydon uchun joy ajratilgan. Hovli qismidan podvolga tushsa bo'ladi va bu joyda darvozaxona. Navest tegida ikkita mashina sig'adiganli joyi bor. Alohida darvoza, alohida eshik o'rnatilgan va hovli qismiga kirganda chap tarafda qo'l yuvish uchun bitta moyka qoldirilgan. Bu joyda orqa va oldi hovli bor. Orqa hovlida yana bir qavatli imorat tushgan bitta alohida zal. Video davomida hozir kuzatib boringlar, bu joylarni ham ko'rsatamiz. Birinchi qavatda hol imoratga kirdik. Holga ko'zimizga tushadi. Razmeri uzunasiga 9 metr va eniga 4 metr. O'ng tarafda oshxona joylashgan. Birinchi qavatda hol, zal, oshxona, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va sanuzel joylashgan. İmoratga kirganda o'ng tarafda oshxona, oshxonaning ko'rinishi, razmeri 5x4, 20 kvadratli oshxona. Katta vitrajli panoramali oyna romli o'rnatilgan, hovli tarafga obzori bor. Orqa hovlida yozgi kuxni joylashgan. Demak, holdan o'tib zalga kiriladi. Bu joyda zalni ko'rinishi, zalni razmeri uzunasiga 8,5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Patologlarni balandligi 3 metr 30 santimetr. Bu joydan hozir orqa hovlini ko'rsataman. Demak, orqa hovlida yozgi kuxni va bir qavatli imoratning ichida bitta zal joylashgan. Zalni razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Va bu joylar ham imoratning podvol qismiga tushsa bo'ladi. Hozir ikkinchi qavatni ko'rsatib bo'lgandan keyin bu joylarga yana qaytib kiramiz. Birinchi qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasiga kiramiz. Umumiy yuvinish xonasining ko'rinishi va yana bitta e'tiborga sazovor bo'lgan joyi, yani shu joyda tahorat olish uchun moslashtirilgan. Bu uy joylashgan manzili Qibray tumanida. Orientir Guliston masjidi. Birinchi qavatda joylashgan yotoqxonaning ko'rinishi, razmeri 5x4. Juda sifatli remont qilingan uy va arxitektorlarning nazorati ostida qurilgan. Demek birinchi qavatda hol, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona sanuzel bo'ldi. Endi imoratni ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Imoratning ikkinchi qavatida 4 ta yotoqxona joylashgan. Ikkitasi o'ng tarafda va ikkitasi chap tarafda. Xonalarning razmeri asosan bir xil. Bitta mana shu xonaning razmeri sal kattaroq. 6x4 va qolgan 3 ta yotoqxonaning razmeri 5x4. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona. Ikkinchi qavatda orqa hovlining ko'rinishi.
Otalarning uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida joylashgan yuvinish xonasi. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Yotoqxonadan tashqari boshqa joylarda to'plik pollari o'tkazilgan. İkinci qavatda joylashgan ikkita yotoqxonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi bor. Bu xonadan yana balkon qismiga ham chiqsa bo'ladi. İkinci qavatda oldi hovlini tepadan ko'rinishi. Shu xonaning ichida joylashgan yuvinish xonasi. Bu joyda 2-chi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Va 2-chi qavatda joylashgan 4-chi yotoqxona. Bu xonaning razmeri ham uzunligi 5 metr va enligi 4 metrni tashkil qiladi. Demak, 2-chi qavatda 4-ta yotoqxona bo'ldi. Shundan 2-ta yotoqxonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi va umumiy sanuzel. 2-chi qavatda 3-ta yuvinish xonasi bo'ldi. Eslatib o'taman, 1-chi qavatda xoll, zal, oshxona, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va sanuzel bo'ldi. Endi orqa hovliga o'tamiz. Zal orqali o'tiladi. Bu imoratda tegida sklaznoy podvol qilingan. Mana orqa hovliga chiqib kelamiz. Bu joyda yozgi kuxna joylashgan va o'rtada yashil maydon uchun joy ajratilgan. Orqa hovlini imorat ko'rinishi. Juda ham yorqin rangli tanlangan. Va bu joyda orqa hovli uchun hojatxona. Alohida bir qavatli imoratning ichida bitta zal qurilgan. Endi imoratning podvol qismiga tushamiz. Aytib o'tganimizdek skvaznoy podvol, ya'ni oldi tarafdan ham va orqa hovli tarafdan ham podvol qismiga tushsa bo'ladi. Yani podvol qismiga tushdik. Bu joyda ikkita xona joylashtirilgan. Shundan bittasi kotelning uchun ajratilgan. Yaxshi sifatli kotel, ferrolli firmasiga tegishli bo'lgan va oldida Ariston firmasi tegishli bo'lgan bo'ylar. Oldida yana bitta xona suv uchun yo'mkisga mo'ljallangan. Ya'ni bu yo'mkisda suv doimiy ravishda zapasda turadi. Endi bu eshik orqali oldi hovliga chiqamiz. Demak, bu ko'rsatgan joyimiz Qibray tumanida joylashgan Orientir Guliston masjidi 4 sotik yer uchastkasiga
Ege bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 360 kvadrat metr maydonda tashkil qiladi. Bu uyga qiziqqanlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.